Bu hikoyamiz g'azolik bir qiz hududni g'ishma-g'ish qayta qurishga harakat qilayotgani haqida. Dastlab bu g'oya aql bovar qilmas bo'lib tuyulgandi. Biz uyimizni chiqindidan qurishga jazm qilgandik. Masht Mashheravi aholi o'tazich yashaydigan Falastinda katta bo'lgan. Isroil bilan ziddiyat ko'plab uylarning vayron bo'lishiga olib kelgan. Oliygohda muhandislikni o'rganganidan so'ng, Masht g'azoni qayta qurishga yordam berishga qaror qildi. Engilroq va arzonroq xishtlarni qanday qilib yaratish mumkinligi haqida o'ylay boshladim. Bu mushkullikka javob topish uchun atrofda yotgan narsalarga e'tiborini qaratdim. Uning nomini yashil kek deb qo'ydim, chunki atrof muhitga zarar yetkazmaydi. Axlatga tashlanishi kerak bo'lgan narsadan yasaladi. Kek deb nomlaganimga sabab ichida ko'plab teshiklar bor va shuning uchun anchayin engil. Odamlar bu nomni jiddiy qabul qilmay o'zgartirish kerak deyishdi, ammo men rozi bo'lmadim. Odatda konkret g'ishlar sement, qum va toshdan qilinadi va Isroildan olib kelinadi. Yashil kek g'ishlari esa faqat ozgina sement, bino qoldiqlari va kuldan qilinadi. Kulni mahalliy restoranlar va korxonalardan olib kelishadi. Avvallari bu kul chiqindikka tashlanib, g'azodagi yer osti suvlarini ifloslantirardi. Bunday g'ishlarni ishlab chiqarish bu yil boshlandi. Shu vaqtgacha 30 ming g'isht ishlab chiqildi. Masht uchun ular oddiy g'ishtdan ko'ra ko'proq narsani anglatadi. Men xorijdagilarga kelajagimizni ko'rsatmoqchiman. Biz vaziyat qurboni emasmiz. Ko'p narsalarni qila olamiz, deb aytmoqchiman.